Qachongacha bizni topganimiz yeb yotmoqchisan? Uyating bormi o'zi seni? O'zbekistonda 2000-yilda 2014-yil oralig'idagi o'g'il bolani Lubboyni oilasida mana shunaqa savol javob bo'lgan. Bo'lmagan demaydi. Bu narsa menda ham bo'lgan. Primerni hammani uydagilar mana shunaqa deydi. Sen mana shu o'yinni o'ynab oila boqmoqchimisan? Yoki-da mana shu o'yinning kelajagi bormi? Вообще bekorchi ishlarga vaqtni sarflayapsan, o'zing bo'lmaydimi degan narsalar bo'ladi. Kuniga 8, 10, 12 soatlab PUBG o'ynash haqiqatan ham ahmoqgarchilik. Agarda u content maker, bloger yoki mana shu PUBG orqasidan qanaqadir dohod keladigan joy qilmasa yoki buni orqasidan pul topmasa va 10-12 soatlab PUBG o'ynash bu ahmoqgarchilik. Ba'zi mana shu PUBG orqasidan content qilib ko'tarilishga ko'z yetyaptimi? Bosish kerak. Keyin kech bo'ladi. Bolalar hammanglarga do'stona maslahatim mana shu PUBG orqasidan qanaqadir ideya topib content qilinglar. Pul topsa bo'ladi agar eplolsanglar ideyalar bo'lsa. Maqtanish